Yolg'izligim chorasi, qayg'ularim hamrohi. Usoma Muslimning Binafsha shu'lasi kitobidan. Ba'zi shoshilinch ko'riklardan keyin Aminga mas'ul shifokor Hayoga: "Janob Amin to'liq sog'ayibdi. Unda insultdan hech qanday asar qolmabdi. Bu mo'jizaning o'zginasi", dedi. Baxtdan uchayozgan Hayo so'radi: "Unday bo'lsa janob Aminni uyga olib ketsam bo'ladimi?" "Ha, lekin to'liq harakatchanligini tiklab olish kerak. Shuning uchun uni bir necha hafta davomida fizioterapiya kurslari bilan muolaja qilishimiz lozim. Shundan keyingina unga shifoxonadan chiqish hujjatlarini berishim mumkin." Hayoning quvonchdan ko'zlari chaqnab, "Rahmat, rahmat", dedi. Hayo xonaga qaytib, Aminga shifokorning gapini yetkazdi. Amin kravatida qaddini rostlab o'tirgan holda: "Kutishga sabrim yetmaydi. Tezroq uyga qaytishni istayman", dedi. Hayo Aminning orqasiga yostiq qo'yib o'tirishga yordamlashdi. "Birinchi navbatda e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa sog'ligingizdir. Baribir uzoq yillardan beri bo'sh yotgan uyingizni tozalash kerak. Muhimi tezroq uyga qaytsam bo'ldi. Xavotir olmang, uyingiz qanday bo'lsa shundayligicha turibdi. Unga hech kim kirgani yo'q. Bu shifoxona rosa qimmat bo'lsa kerak. Sarf xarajatlarni kim ko'tardi? Pul kerak bo'lganida ba'zi kitoblaringizni sotdim." Amin karaxt holda kalovlanib qoldi. "Nima?" Hayo kulib: "Ha, nima bo'ldi? Hazillashdim-ku." Amin tabassum qildi. "Meni yana insult qilmoqchimisan?" Qo'rqib ketgan Hayo xavotirlanib: "Yo'q, iltimos, yo'q. Meni boshqa tashlab ketmang. Yo'qligingizda vaqt men uchun juda og'ir o'tdi." Amin jilmaygancha Hayoning boshidan siladi. "Endi seni aslo tashlab ketmayman." Hayo ko'zda yosh bilan Aminning so'lg'in yuziga termilib tabassum qildi. Hayo o'zini saodat cho'qqisida his qilgancha haydovchisi va unga hamrohlik qiladigan qo'riqchisi bilan uyga qaytdi. Hayo Halimaga xushxabarni yetkazganida u ham rosa sevindi. Lekin bu xabarni eshitgan otasi e'tiborsizroq munosabat bildirganday sovuq ohangda: "Yaxshi bo'libdi. Bu bizga ko'p imkoniyatlarni taqdim qiladi", dedi. Hayo hayron bo'lib: "Qanaqa imkoniyat? Nima haqida gapiryapsiz otajon?" deb so'radi. "Hech narsa, e'tibor berma. O'zingdan gapir, o'qishlaring yaxshimi?" "Ota, mavzuni burishga urinmang. Bu bizga ko'p imkoniyatlarni taqdim qiladi deb nimani nazarda tutyapsiz? Janob Aminning muolaja xarajatlarini to'lash og'irlik qildimi?" Ota qiziga o'girilib qaradi. "Nima? Xarajatlar? Mol davlatim miqdorini bilmagandek gapirasan-a? Bir imzo bilan o'sha shifoxonaga qo'shib, xuddi o'shanday yana 10 tasini sotib olishga qurbim yetadi. Unda nima demoqchi bo'ldingiz?" Ota qiziga yaqinlashib, uni bag'riga bosdi. "O'sha odamga g'amxo'rlik qilaman deb umringni eng gullagan damlarini bekor ketkazib, qancha ko'z yosh to'kding. Yonida bo'laman deb uzundan uzun tunlarni bedor o'tkazding. Ana endi o'zingga ko'proq g'amxo'rlik qiladigan, vaqtingni behuda narsalarga sarflamaydigan payt keldi." Hayo otasining quchog'idan sirg'alib chiqdi-da, g'azab bilan: "Janob Aminga qarash vaqtni behuda o'tkazish emas", dedi. Yaxshi, shifoxonadan qachon chiqarkan?" Hayo xo'mraydi. "Shifokor bir necha haftadan keyin deb aytyapti. Chiqishidan oldin bir ziyoratiga o'tib hol ahvol so'rarman." Hayo xavfsiradi. "Nega?" Otasi qizi bilan hazillashib dedi: "Endi har ishimdan shubhalanaverasanmi?" Hayo qovog'ini uydi. "Ha." Otasi o'tirib cho'ntagidan trubkasini chiqardi. "Yaxshi, unda ko'rgani bormayman. Shunisi yaxshi." Hayo eshikdan endi tashqariga chiqmoqchi bo'lganida ortidan otasi so'radi: "Qayerga?" Hayo otasiga qaramasdan eshikdan tashqariga chiqa turib: "Janob Aminning uyini tozalash kerak", deb javob qaytardi. Otasi trubkasiga solgan tamakini yoqib, baland ovozda: "Halima!" deb chaqirdi. Mehmonxonaga shoshilib kirgan Halima talmovsirab: "Labbay hojam", dedi. Hayoga yetib olib, unga Aminning uyini tozalashga yordamlash.
Halima boshini quyi solib, eshikdan chiqishga shaylandi. Xo'p bo'ladi. Bir necha haftadan keyin Amin Hayoning hamrohligida shifoxonadan chiqdi. Hayo Aminning yaxshi bo'lib qolganidan va uyga qaytayotganidan juda xursand edi. Ikkovlon mashinaning orqa o'rindig'iga o'tirdi. Halima esa old o'rindiqqa joylashdi. Amin yurishga qiynalmasligi uchun hassadan foydalandi. Chunki shifokor Aminga to bemalol harakatlana oladigan bo'lguniga qadar undan foydalanishni maslahat bergandi. Baxtdan ichiga sig'mayotgan Hayo, qaytayotganingizdan juda ham xursandman, dedi. Amin esa tabassum qilgancha jim ketaverardi. Hayoning yuzidan tabassum arimagan holda Aminning yelkasiga boshini suyab ketdi. Bir necha daqiqalik sukutdan keyin Hayo qarshisidagi o'rindig'ining ort tomoniga tikilgancha gap boshladi. O'shanda yoningizda kitob bor edi. Amin Hayoning yelkasiga suyalgan boshiga qaradi. Nima? Yerto'lada sizni hushsiz holda topganimda yoningizda Soya nomli kitob turgandi. Hushingizni yo'qotishdan oldin o'sha kitobni o'qiganmidingiz? Amin chuqur xo'rsinib, buni uyga borgandan keyin gaplashaylik, dedi. Hayo xo'p degandek jilmayib qo'ydi. Mashina Aminning uyiga yetib keldi. Hayo mashinadan tushib, Aminga ham tushishga yordamlashdi. Amin hassasiga suyangan kuyi oldiga yura boshladi. Qolganlar esa ortidan uni kuzatib turishdi. Amin to'xtab ancha vaqtdan beri ko'rmagan qadrdon uyiga diqqat bilan razm solib turdi. Aminning hayolchanligini Hayoning ichkariga kirmaymizmi degan savoli buzdi. Amin ko'zini qadrdon uyidan uzmagan holda tana ruhi istiqomat qiladigan makondan uzoqlashganini his qilib sog'inchdan ingrab oq tortadi, dedi. Hayo yelkasi bilan Aminni suyab, uni eshik sari yetakladi. Qani ketdik unda, ruhingiz o'ziga kelsin. Haydovchining yonida turgan Halima Hayodan so'radi. Xonim, yordam kerak bo'ladimi? Hayo unga o'girilib qaragancha javob qaytardi. Yo'q, Halima, uyga qaytishing mumkin. Otamga biroz kech qolishimni aytib qo'yarsan. Xo'p bo'ladi. Hayo Aminni suyab yetaklagancha ikkovlon birgalikda ichkariga kirishdi. Mehmonxonaning markaziga yetishganida Hayo Amindan so'radi. Xonangizga olib boraymi? Amin qo'lini Hayoning yelkasidan olib, hassasiga suyangancha divan sari yurdi. Yo'q, yotish jonimga tegdi. Hayo xavotirlandi. Hech bo'lmaganda bugun dam olsangiz bo'lardi. Amin divanga o'tirdi. Yetarlicha dam oldim. Shifokor sizga qandaydir dori yozib berdimi? Amin yon atrofiga alangladi. Ko'zoynagim qayerda? Hayo bir qutidan ko'zoynakni chiqarib Aminga uzatdi. Savolimga javob bermadingiz. Amin ko'zoynagini taqqanicha yozib berganida ham baribir ichmasdim. Hayo qovog'ini solib so'radi. Nega? Sog'lig'ingizdan xavotir olmaysizmi? Amin Hayoga ishora qildi. Yerto'laga borginda ko'tarib kela olganingcha kitob olib kel. Hozir mutolaa qilishni istamayman. Amin kulgancha yo'taldi. Men istayman. Nega unda o'zingiz bormayapsiz? Amin hassasiga suyangan holda o'rnidan turishga urindi. Yaxshi. Hayo Aminni joyiga o'tqazdi. Yo'q, o'zim olib kelaman. Kalitlarim senda-ya? Hayot cho'ntagidan bir uyum kalitlar shodasini chiqardi. Shunday, kasalxonaga tushib qolganingizda yerto'lani berkitish uchun ularni cho'ntagingizdan olgandim. Yerto'lani berkitganimdan keyin kalitlarni o'zimda saqladim. Yo'qligimda hech narsa o'qimadingmi? Hayo mahzun holda javob berdi. Yo'q. Nega? Bilmadim. Siz yo'qligingiz uchun o'qish ko'nglimga sig'madi. Ommaviy kutubxonalardagi ayrim zerikarli kitoblarni o'qish bilan kifoyalandim xolos. Endi-chi? Mening ayni damdagi asosiy g'amim sog'ligingiz joyida bo'lishi va yana o'sha holatga tushib qolmasligingizdir. Amin Hayoga qo'li bilan ishora qildi. Hayo qizim, qani o'tirchi. Hayo Aminning ro'parasidagi divanga o'tirdi.
Bunday holatga tushishimga bir odamni qattiq sog'inganim va u bilan yana bir bor ko'rishishga uringanim sabab bo'ldi. Hayot taajjublandi. Nima demoqchi bo'lganingizni tushunmadim. Oldin o'qigan kitobimni yana o'qigandim. Chunki men o'sha kitobda o'tkazgan hayotimni qattiq sog'ingandim. Bu kitoblardan birini yana qaytadan o'qishingiz sizni insultga uchratib, komaga tushirib qo'yadimi? Amin jilmaydi. Omadim bor bo'lsa shunday. Hayo achchiqlandi. Nima deganingiz bu? Hayotingiz xavf ostida qolishini bila turib shunday ishga qo'l urdingizmi? Nega bunday qilasiz? Amin ko'zini Hayodan olib qochdi. Uni qattiq sog'ingandim. Kimni? O'ychanligi buzilgan Amin, bu gapni unut. Hozir sendan so'ragan kitoblarimni olib kel. Oldin o'qigan kitoblaringizni o'qimaganlaringizdan qanday ajrataman? Amin tabassum qildi. O'ng tarafda joylashgan tokchalardagi kitoblar men oldin o'qib bo'lgan kitoblar. Chap tarafdagisilardan olib kel. Birga o'qiymizmi? Shuni istayotgan bo'lsang bemalol. Qanday turdagi kitoblarni olib kelishimni istaysiz? Farqi yo'q. Asosiysi bu yerdan imkon darajasida tezroq chiqishni xohlayman. Hayo o'rnidan turib, yerto'la tomon harakatlana boshladi. Xo'p, yaxshi. Hayo yerto'lada biroz qolib ketdi. Bu orada Amin o'rnidan turib, o'ziga qahva tayyorlamoqchi bo'ldi. Lekin u qahva tayyorlashga kerak bo'ladigan asbob anjomlarini joyidan topa olmadi. Amin qahvasini ichishini odat qilgan finjonidan boshqa narsani ko'rmadi. Hayo 5 ta kitobni ko'targancha ortga qaytganida o'rnidan turib hassasiga suyangancha qutilardan nimanidir qidirayotgan Aminni ko'rdi. So'ngra undan so'radi: "Nima qidiryapsiz?" Amin Hayoga qaramasdan javob berdi: "Qahva turadigan xaltacha bilan shakar turadigan idishni." Hayo stolga kitoblarni qo'ydi. Aynib qolgan ekan, tashlab yubordim. Boshqasini sotib olmoqchi edim, lekin hali ulgurmadim. Amin hassasiga suyangancha divanga o'tirayotib dedi: "Mayli, hech qisi yo'q. Istasangiz haydovchini yangi qahva bilan shakar olib kelishga yuboraman. Buguncha suv bilan kifoyalanaman. Biror narsa tanovul qilishni xohlaysizmi?" Amin qo'lini cho'zdi. "Qani menga kitoblarni uzat. Tanlaganlaringni bir ko'raychi." Hayo 5 kitobni olib, Aminning yonidagi tumbuchkaga qo'ydi. Amin kitoblar orasidan birini olib, old tarafini ko'zdan kechirdi. So'ngra uni aylantirib, orqasini ko'rdi. Keyin uni bir chetga qo'yib, boshqasini oldi. Amin barcha kitoblarni shu tarzda ko'zdan kechirib chiqdi. "Bularni tavakkalliga tanladingmi?" "Shunday desa ham bo'ladi." Ikkitasining sarlavhasi o'ziga tortdi. Amin Sog'inch ohangi deb nomlangan kitobni oldi. "Mana shulardan biri bo'lsa kerak-a?" Hayo tabassum qildi. Shunday, sarlavhasi o'ziga jalb qildi. Amin kitobni Hayoga uzatdi. "Unday bo'lsa hozir o'qiydigan kitobing shu bo'la qolsin." Hayo kitobni olib so'radi: "Sizchi?" Amin yashil kitobga qo'l cho'zdi. "Mana shu kitob menga mosroqqa o'xshayapti. Nomi nima ekan?" Amin hassasini divan chetiga suyadi. "Muhim emas. O'ylashimcha siz kitoblarning nomidan ko'ra shakliga ko'proq e'tibor berarkansiz." Amin Hayoning mulohazasini eshitmagandek qarshimga o'tir dedi. Hayo qo'lidagi kitobni tutganicha Aminning ro'parasidagi divanga o'tirdi va "Endi nima?" deb so'radi. Amin kitobni ochishga shaylanib, "Endi o'qiymiz" deb javob qaytardi.